22. oktyabrda 847 qaror Vazirlar Mahkamasi qarori 2019 yil 17 sentyabrda 708 son qarorlar bilan bu tizim asosi yaratilgan. Mobil qurilmalari IMEI raqamlarini ro'yxatga olish tizimini yaratishdan asosiy maqsad bu demak respublika hududiga sifatli mobil qurilmalarni olib kirishni nazorat qilish, ichki bozorni kontrafakt mahsulotlarni olib kirilishi va sotilishidan himoya qilish telekommunikatsiya bozorida sog'lom raqobat muhitini yaratishdan iborat edi. Bu tizim hozir mana Bobrik aytib o'tdilar, ko'pgina rivojlangan xorijiy davlatlarda joriy etilgan. Bu tizimni juda ham o'zini ijobiy tomonlari katta. Bu tizim o'tgan yil mana 1-shu noyabrdan boshlab to'liq ishga tushishni boshladi, ishlashni boshladi. Ungacha hozir raqamlar aytib o'tdilar. Demak, fuqarolari qo'lida yurgan barcha mobil qurilmalar salkam yarim yildan ortiq mobaynida avtomatik ravishda ro'yxatga olindi 1 noyabrgacha. Undan keyin esa qanaqa tartibda ish ketyapti? Demak, bu nizomga asosan 3 xil yo'sinda chetdan olib kiriladigan mobil qurilmalarni IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazish mumkin. Birinchi holatda bu mobil qurilmalarni O'zbekiston Respublikasi hududida sotish uchun tadbirkorlik subyekti, ya'ni importyor tomonidan chetdan rasmiy hujjatlar bilan import qilib, sertifikatsiyadan o'tkazib, bojxonalik deklaratsiyasini to'ldirgan holda davlat byudjetiga tegishli to'lovlarni amalga oshirib olib kiriladi. Bu holatda mobil qurilmalarning IMEI kodi ro'yxatdan o'tkazish uchun tadbirkor o'sha bojxonalik deklaratsiyasida ko'rsatadi. Bojxona organi bugungi kunda rasmiylashtirilgan bojxonalik deklaratsiyalar hisobini yuritish bo'yicha Davlat bojxona qo'mitasining yagona avtomatlashtirilgan axborot tizimlari orqali O'zbekiston telekommunikatsiya tarmoqlari boshqarish respublika markazi Davlat korxonasining dasturiy ta'minotiga onlayn ravishda bizdan rasmiy ravishda import bo'lgan mobil qurilmalar to'g'risida ma'lumot ketadi. Shundan so'ng agar import qiluvchi taqdim etadigan ma'lumotlar bilan bojxonalik deklaratsiyasida ko'rsatilgan ma'lumotlar mos kelmagan taqdirda qurilmalarning butun to'plami ro'yxatdan o'tkazilmaydi markaz tomonidan. Ikkinchi holatda bu jismoniy shaxslar O'zbekiston Respublikasi bojxona chegarasini kesib o'tgan holda O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlari belgilangan bojxona chegarasi orqali tovarlarni bojxona to'lovlarisiz olib kirishning cheklangan normalardan oshmagan miqdorda olib kirilgan mobil qurilmalar IMEI kodini ro'yxatdan o'tkazish uchun ular demak chegarani kesib o'tganligi markaz tomonidan personallashtirish markazidagi ma'lumotlar bazasi bilan bu ma'lumotlar bazasi chegara qo'shinlari tomonidan chegarani fuqaro kesib o'tayotganda pasport nazoratini amalga oshirish jarayonda shakllanadi. Qaysi usul orqali qaysi postdan kirib keldi fuqaro. Shunga qarab dasturda ko'rinadi, markaz dasturida va o'sha bojxona olib kirish normasi doirasida olib kirilgan mobil qurilmalar bojxona to'lovlari undirilmaydi bundan. Faqat IMEI'dan, IMEI markazidan shu ro'yxatdan o'tkazish uchun yig'im to'lanadi va ro'yxatdan o'tkaziladi. Uchinchi holatda xalqaro pochta yoki kuryerlik jo'natmalari orqali olib kirilgan tovarlar bitta biz o'sha qarorda belgilab qo'yilgan identifikatsion shtrix kod bo'lishi kerak va kalendarli shtempel bo'lishi kerak, o'sha konvertni taqdim qiladi O'zimay markazlariga. Shu holatda ro'yxatdan o'tkazib beriladi. Bundan tashqari agar fuqaro chegaradan kelayotganda belgilangan, ya'ni Prezidentimizning tegishli qarorlari bilan belgilangan normalari bor. Bu normadan ortiqcha telefon olib kelayotgan bo'lsa, bojxona kirim orderi asosida bojxona to'lovlarini davlat byudjetiga to'lagan holda ham olib kirish mumkin. Bu holatda ham bizni avtomatlashtirilgan axborot tizimimizdan markazga onlayn ravishda ma'lumot ketadi. Qaysi fuqaro qaysi telefonni olib kirdi. Shu asosda markaz ro'yxatga olib beradi.
Sonraki vaxtlarda mobil qurilmalarni uzumiy tizimidan ro'yxatdan o'tkazish bilan bog'liq muammoli holatlar ijtimoiy tarmoqlarda dolzarb mavzuga aylandi. Gap shundaki, xorijdan kelgan ko'plab fuqarolar o'zlari bilan olib kelgan mobil qurilmalarni ro'yxatdan o'tkazishmoqchi bo'lganda, ularning nomiga allaqachon boshqa mobil qurilmalar uzumiy tizimidan ro'yxatdan o'tganligi holatlari aniqlanib, bu ko'plab noroziliklarga sabab bo'layotgan edi. Mazkur muammoli masala yuzasidan boshqa mutasaddi vazirlik va idoralar qatorida Davlat bojxona qo'mitasi tomonidan ham bir qator ishlar amalga oshirildi. Xususan Davlat bojxona qo'mitasini ishonch telefoni tunukun ishlash boshladi. Bu jarayon boshlanganda buni ommaviy axborot vositalarida ham biz berdik. Natijada barcha o'sha murojaatlarni qabul qilib, biz tegishli ravishda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish vazirligiga yubordik. Shu bilan birga xabaringiz bor, qonunbuzarlik holatlarini aniqlash borasida ham olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida ro'yxatdan o'tmagan mobil qurilmalarni O'zbekiston Respublikasi davlat chegarasi orqali harakatlangan fuqarolarning nomlariga noqonuniy yo'llar bilan ro'yxatga qo'yish, shaxslarga doir ma'lumotlarni qonunga xilof ravishda yig'ib, saqlab, ulardan g'arazli niyatlarda foydalanib kelayotgan jinoiy guruh faoliyati fosh etildi. Aniqlanishicha, demak, bu yerda O'zbekiston Respublikasi fuqarolari sheriklar bir jinoiy guruh tashkil qilib, rejaga ko'ra qo'shni davlatlarga o'tib, qo'shni davlatdan O'zbekistonga kirib kelayotgan fuqarolar pasportlarini telefonda rasmga tushirib, bu yerda albatta qo'shni davlatlardagi ma'lum bir organlarni bu yerda jalb qilishgan, Pekin emas. O'sha belgilangan tartibda o'shani Telegramdan, demak, bu yerda O'zbekistonda sherigiga yuboradi. O'zbekistondagi sherigiga yuborib, har bitta, demak, berilgan pasport uchun 5 AQSh dollardan haq olgan ma'lum bo'ldi. Bitta fuqaroning telefoni o'zida 200 dan ortiq boshqa fuqarolari pasportlari aniqlangan. Mana shunaqa holatlar natijasida fuqaro kirib kelyapti, kirib kelib, men chegaradan chiqib keldim, mana endi telefon olib keldim, o'zimga qilaman, uyga kelib, sal nafas olib, telefonni qilaman desa, bu fuqaroning pasportiga o'sha ro'yxatdan o'tgan bo'lib turibdi. Bu tezkor tadbir natijasi aniqlandi, bu vodiy viloyatlarida aniqlandi, Farg'ona, Andijon viloyatlarida jinoiy guruh fosh etildi. Bu bo'yicha, demak, jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov organlariga yuborildi. Shu o'rinda yana raqamlarga to'xtalib o'tmoqchiman. Mobil qurilmalar importi 2019 yil 1 yanvardan 15 sentyabr davrida, ya'ni o'tgan yil 58810 tani tashkil qilgan rasmiy import. O'tgan yil 1 noyabrdan bu tizim ishga tushgandan keyin bu yilgi shu davrni taqqoslab ko'radigan bo'lsak, 451 ming dona mobil qurilma rasmiy import amalga oshirildi. Davlat byudjetiga 19 yilning shu davrida 8.7 milliard so'm tushirilgan bo'lsa, joriy yilda bu raqam 72.6 milliard so'm yoki 63.9 milliard so'mga ko'p raqamni tashkil qilib turibdi. Bu o'z-o'zidan bu tizimni umuman nazorat tizimini o'zini ijobiy ko'rsatkichlar deb baholasak bo'ladi. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, mazkur tizim to'liq amaliyotga joriy etilgandan keyin, ya'ni 19-yil 1 noyabrdan bugungi 15 sentyabr holatiga 20 yilda salkam 1 millionga yaqin mobil qurilmalar import qilingan bo'lib, davlat byudjetiga 100 milliard so'mdan ortiq mablag' undirildi. Import qiluvchilari soni ham oshdi. Bundan tashqari, albatta, Davlat bojxona qo'mitasi tovar moddiy boyliklarini noqonuniy olib kirishga qarshi kurash bo'yicha ham tadbirlar amalga oshirib boradi. Bu bizning asosiy vazifalarimizdan bittasi. Birgina raqam, mana joriy yilda jami 4.9 milliard so'mlik 7484 ta aloqa vositalarini noqonuniy olib kirish holatlari aniqlangan. E'tibor uchun rahmat.